O kimsin? Ko'chada ben singlim qo'nishim. Lekin men hali uydagilarga aytmadim. Oyim biladilar-u, oilasi qanaqa ekan. Mutlaqo bizga to'g'ri kelmaydi. Bashar endi bizda ishing. Ishon, xo'p. Ko'zimni ko'rinma boshqa. Bolalaring yeyman, ichaman desa-yu, yedirishga hech narsa bo'lmasa. Kiyamansa, kiydirishga hech narsa bo'lmasa. Nima bo'ladi keyin? Shoptoli? Shoptoli tugayotgan bo'lsa, bozorda falon pul tursa, mendan ranjima. Oh, Fatiha. Bera olmayman. Menga ko'z yoshingiz oqizmendi. Menga pulni to'g'ilab qo'ying, men inningga boraman. Seni oting akim boy, adavlat. Ularga shaharda uy joy, moshina oldirib, mazza qilib yashamoqchi edim. Nadajon.